Mana shunaqa ekan mana. 欢迎来到乌兹别克斯坦。 Bu mandan yomon aytdi u. Aksent bilan aytdi. 우즈베키스탄에 오신 것을 환영합니다. 우즈베키스탄에 오신 것을 환영합니다. Jona, nima uchun o'zim bu? Ana, diplomat yopib olasiz, o'zicha kameraga olsa. Benvenuti in Uzbekistan. Salomatda tanki O'zbekiston. Nima shu? Hozir tog'a bilan har xil tillarda O'zbekistonga xush kelibsiz deganini aytamiz. Kimda chiroyliroq o'xshaydi? O'zbekistonga, bizlarni hududga, bizlarni apartamentlarga xush kelibsiz deyish kerak. Ya, O'zbekistonga xush kelibsan aytamiz. Marhaban bikum fi Uzbekistan. Arabi. Uzbekistan mi apka svagatahi. India Shohrux Xon. Willkommen in Uzbekistan. Germaniya. Germany. Bienvenue en Ouzbékistan. Bienvenue en Uzbekistan. Aytgin-da, qaysi davlat? Fransiya. A bientôt. Biz bor. Ko'rishguncha.